Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olam muomalachilari. Mana bugun 2025-yil 18 may sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollarda video qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastasidan bosib ko'rmoqchiman, bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, layk bosib qo'yingda, biz videomizni boshladik. Qancha ekan bu? Jiyan bu g'o'nojillar. 12dan kam bor, aka, so'raydi. Kami bu? Bozor qancha so'ra? Bozor, aka, har xil. 10,5, Qancha? 11. 11ga chiqdi. Tog'a, nechi pul bu g'o'nojillar? Tog'a, qancha deyapsiz g'o'nojillar? 14 kami bu. Bozor qancha so'ra bozor? 11,5dan. Boya siz ko'pmi bundan? Ko'pmi sizga bundan? Ayting, nomerni ayting. 91lik 473 67 42. G'uzordikimi? Shu yerda, Qarshiniki. Qarshinikimi? Nechi pul ekan bu g'o'nojin, aka bu? 15 kami bor. Bozor qancha so'ra? 12,5. Aka, nechi pul ekan g'o'nojin bu? 11 million kam. 11 kami bu. Bozor qancha so'ra? 97, 96, 95. 10 milliongacha-da. 9,5gacha. Tog'a, nechi pul deyapsiz g'o'nojinni? Qancha deyapsiz buni? Ha? Narxni ayting buni, narxni. Rasmni tushirib tushsa, yo'q, kerak yo'q. Mol tushiramanki. Yo'q, kerak yo'q. Qancha ekan bu g'o'nojinlar? Bu boqma. Boqsa. Bozor qancha so'raman? 7,5 million. 7,5 million. Aka, nechi pul ekan bu g'o'nojinlar? Bozor qancha so'ra kattalarini? Qancha so'ra bozor? 78, 78dan. Nechi pul ekan bu g'o'nojinlar? Qanchadan ekan? 9 milliondan kami bor. Bozor qancha so'ra? 8,200. 8 million 200 dan. Bu qancha ekan g'o'nojinlar? Aka, sizdanmi bular? 14dan. Kami bor. Bozor qancha so'ra? 10 so'rayapman. 10 million so'rayapsiz, bermadilar. 8 million berdim. Uzr, uzr. Jiyan, nechi pul ekan g'o'nojinlar? Milliondan kam bu. Qanchadan? 10 million. 10 million kami bor. Bozor qancha so'ra? Hozir har xil bermay 6 soat bermadi. 16 yomga qilyapman. Ha? Yo. Mana, yaxshi. Bu onasini Bo'ldi. Ha? Ha, mana. Nechi pul ekan bu g'o'nojinlar? 12da, aka. 12da kami bor. Shunday. Bozor qancha so'ra? Bozor ikkalasini 20 million so'rayapti. 20 million, 10 milliondan. Tog'a, nechi pul ekan bu g'o'nojinlar? 13 milliondan kam. 13 million kami bor. Bozor qancha so'ra? 21,5 million. Ikkovi bir joyga. Bular qancha ekan g'o'nojinlar? 12 kammi, 13 kammi? 12 kami, 13 kami bu. Bozor qancha so'radi? Qanchaga chiqdi mana bu kichik maydasi? 9,5. Odam ko'p ekan tiklashda. Sotildim deyman mana bu. Sot. Bular qancha ekan g'o'nojinlar? Ha? 15 deyapsiz, kami bor. Bunisichi? Bu ham 15 mi? Bozor qancha so'radi? 11,5, 10,5. 11,5, 10,5. Arq tarafdan ham ko'rsataylik buni. Bu qancha ekan xo'rozcha? Qancha? 10 million. Kami bor. Bozor qancha so'radi? Qancha? 82 so'rayapti. 82, 8 million, 8 million 200. Nech puldan ekan xo'rozlar? Aka, sizlarmi bular? Nech puldan deyapsiz bular? 12 dan? Bozor qancha so'radi? 9 milliondan. Bir joyda so'rayapti. Bir joy, bir tarasiga. 542. Nech pul ekan bu xo'rozlar? Aka, nech pul deyapsiz xo'rozlar? 10dan deyapman, kami bor. Bozor qancha so'radi? Bozor 8,5dan bermayapman. 8,5 dan. Ha? Ha, YouTube'ga chiqadi narx-navo. Katalog degan nima bo'ladi? Aka, nech pul ekan bu xo'rozi? 8 million deyapmiz. 8 million. Bozor qancha so'radi? Hozir har xil so'rayapman aka, 7 million olmasa. 6 bilan 8, 7 bilan so'rabdi ana. Xo'rozincha. Tog'a, nech pul ekan bu xo'rozlar? Nech puldan bo'lyapti xo'rozlar? 9 milliondan kam. 9 million kam bo'ldi. Nima kanal aka bu? 6,5 ega 6 million 800. Aytilishi qancha ekan bu? 6 million 800 deyapti ega. 67 Yaqin so'rab 6,5. turibdi. Aytilishi 6 million 800. Qarangda. Nega 68 bermayapman? Ha. To'g'ri kelsa pulim yo'q degan shu aytdim. Bo'lmasa xafa. Bermayman deyapti. Aytilishi bor. 18 sizga beraman deyapti. Yo'q, 6,5 qilyapti. Ha. Aytilishi 7 ekanda bo'lsa. 68 ga berasiz, ha? 68 ga beraman deyapti. Ha, beraman. 6 million 8 qilsa beraman deyapti. Tog'a, nech pul ekan xo'rozlar? 8 ni kami bor. Bozor qancha so'radi? 15,5. Ikkoni bir joyga 15,5. 7 million 750 dan. Menga qarang. Sizni o'zingiz Nech pul ekan bu xo'rozi? Aytilishi qancha? 8 mi? 8 million. Aka, nech pul ekan xo'rozi bu? 8,5 kam bor. Bozor qancha so'radi? 7 million 600. Bular nech pul ekanda xo'rozlar? Aka, nech pul xo'rozlar? Qaysi? Bu ikkalasini 91dan so'rab, minomat qilgan o'tdi. Aka, qancha so'rasiz mana? Mana 7 million, aytilishi qancha ekan? 200 ming. 8 dan 100 ming o'tib beraman deyapti. 8 million 100 ming 200 so'radi. ming o'tib beraman aka. Nech pul ekan bu xo'rozlar? Ha? Ikkovi 30 million, 15 milliondan. Bozor qancha so'radi? Men past so'ramasam deyveraman. Bozor qancha so'radi? To'g'rimi? Sen nech pul so'ragin ayting, ayb ayt. Egasi. To'rtovi ham sizdanmi bular? Ular qanchadan? Ular 32 million. Ularni.